Oldi bo'pmizda mahallada. Biri sizda. Biri biri. Qodirjon, u bu joyingiz kuymayaptimi ukajon? Suv kerak emasmi? Yo'q, yo'q, qo'shni, manda hammasi yaxshi. Hamma narsani zo'r qilibsiz, faqat shu xurmo bilan nishonla qo'ymabsiz-da. Men kecha qo'ygandim lekin. Uni qo'yish shartmi? Ha, endi iftorlikka xurmo bilan nishonla bo'lsa yaxshi-da. Qo'yish kerak edi. Lekin shu joyda mahallaning orqasi bo'lib qoldingiz-da qo'shni. Xurmo qani? Yo'qmi? Olib kelmading. Kelmabman. Tog'da qor bormi? Tog'da qor yo'q, nima qilasiz? Orqam kuyyapti. Qorga ko'tim bilan o'tirgim kelyapti. Bilmayman, muzday joy topish. Muzmi, nimadir kerak menga. Yomonam yonyapti, yomonam. Tort bolam, tort. Oh, oh, jonni huzuri. Oh, yonyapti orqam. Shunday achyapti bolam. Ko'ra olmayman uni. Mazza qilyapti, lekin shamollamasam bo'ldi bolam.